Hozir Ismatchurni bachasini borib so'kasan. Aha. Keyin seni uradi. Urgandan keyin yaxshigina pul undiramiz. Tushundingmi? Xo'p, bilan dada. Ey chuvocha, Yana keldi bu. Hasan birgami? Uqib bermay turibsan. Yo'q ulan ket. Hasan buzma mani. Ey san dadang ham qo'rqoqdi. Ana shu gap o'tib tushdim. Dada. Hı? Ha, chorini yetmay urdim. Ha, boshqa odam yo'qdimi o'sha? Ay, so'kdi-da menga. Ha, bu yozib beradi endi u. Yur qani. Bachang bachamni birmish uribdi. Jigari serroz bo'libdi. Doktorlar aytish bo'yicha bittasini kesib tashlagan. Ko'zga urdim-ku man. Qanday jigar edilar ko'zga ursa? Ey, oyog'ini operatsiya qilmasa bo'lmaykan. Qanday oyog'ini operatsiya qiladi? Ko'zga urdi. Menga qara. Yo дополнительный почка qo'yib berasan. Yo 10 ming dollar pul berasan. Mana terpillarni urdingiz. Endi bular boqasiz. Erta Rossiyaga ketasan, tushundingmi? Rossiyaga ketasanda tezpaydan bularga pul uzatib o'tirasan. Tezpay? Ha, u. Nima u? Ha, programma Rossiyadan O'zbekistonga pul uzatsa bo'ladi. Play Market App Store'da bu. Tushunding? Bundan tashqari kommunal to'lovlarni ham to'lab berasan endi. Boqasan bularni bir. 4-5 oy boqasan. Ha, nima bo'ldi bizlar ishlar? Sizni ishingiz hal. Ertaga bacham Rossiyaga ketyapti. Endi sizlarga Rossiyadan pul tashiydi. Tezpay orqali. Tushunding? Kommunal to'lovlaringni ham to'lab beradi. Svet, gaz soliqlaringni. Yetadimi? Bo'ladimi? Tezpaydan to'laydi. Bo'ladimi? Yaxshi. Ko'ngling joyiga tushdimi endi? Ha. Ismat, shu o'zing ham yoshligingda chumo bo'lgansan, ha? Og'zingdan satrasangni olganmisan? Yo'q, olmaganman. Men ham endi Rossiyaga ketaman nasib bo'lsa. Nimaga?